Do'stlar, qaranglar, hozir Dubaydaman. Hozir ko'ringlar mana. Mashinalarni ko'ringlar. Hozir yo'ldan o'tish kerak. Mana ko'ringlar. Mana shu yerdan подвал dan o'tamiz ekan. Hozir o'tguncha video qilamiz. Zo'r zo'r mashinalar bor ekan shu yer tagida, qarab turinglar. Ko'ringlar mana. Voy, mana buni qanaqa mashina bu? Mana. Mana. Voy, mana buni. Yiqsin, yiqsin. Ushlab tursam bo'ladimi? Yiqsin, yiqsin. Voy, mana buni. Chang bosyapti BMWlari. Mana. Ko'ringlar. Hammaga nasib qilsin. Malibumi? O, Malibu kimda bor? Yozinglar. Mana bu qo'yaman. Xullas, do'stlar, shunaqa. Ular chang bosyapti, bilmayapti. Yana endi tepaga chiqyapmiz, ko'ringlar. Sizlarga ma'lumot, Dubayda yerga tupurib bo'lmas ekan. Dubayda yerga tupurib bo'lmas ekan, shtraf bor ekan. Mana ma'lumot sizlarga. Mana kimga kerak ma'lumot, shunaqa ma'lumot, voqealar sizlarga video qilib ko'rsatib turaman. Tashqarida zo'r zo'r, undan ham zo'r mashinalar yuribdi mana. Mana.